Şu bir iki günü aldım. İki de bloggerlerin arasında ne zaman kep çıkken? Bu Nazım Safari ve Sardar Kamilov ortasında. Çünkü bu işe sayyot.com saytını baş muharriri yaratken meselege Nazım Safari hakaretli söz bilen cevap kaytargan. Endi bu mani tushunishim bo'yicha. Keyin Sardor Komilov uni sudan shikoyat yozib bergan. Yunusobod RVD'sining ichida nima gap bo'lgan bizani xabarimiz yo'q, lekin kim qanaqa o'zini tutgandan ham xabarimiz yo'q, lekin o'sha RVD'dan chiqqandan keyin Nozim Safari hissiyotlarga berilib, juda ham qattiq og'ir gaplarni publikaga yozib tashlagan. Boshqa blogerlar qo'shilishdi bunga. Mana so'z erkinligi deyishuvdi. Mana fikr erkinligi, hammasi yolg'on, hammasi ertak. Mana bizani RVD'ga chaqirishdi, RVD'da biz bilan qo'pol munosabatda bo'lishdi. Allamjonov, biz sizga ishonuvdik, ertaklar tugadi, degan juda og'ir og'ir gaplar yangrab o'tdi. Ertasi kuni darrov yarashib olishdi bular, bir-biri bilan-da, lekin gapirilgan gap otilgan o'q bo'lib, odamlar baribir o'qidi, odamlar fikrlarini yozdi, bahs muzokaralar bo'ldi. Bizani agentligimiz va prezidentimiz rahbariyatimiz tomonidan olib borilgan ochiqlik siyosati, umuman davlatni bu yo'nalishdagi siyosatni shubha ostiga qo'yishga bir sababchi bo'lganday bir holat bo'ldi. Shuning uchun men o'rtoq blogerlardan iltimos qilmoqchi edim. His-tuyg'ularga berilib, birdaniga bunaqa shoshma-shosharlik bilan butun boshli davlatni shukotib qotgan ishlarini, agentligimizni ishlarini bunaqa yerga urib, bunaqa haqoratli so'zlarni ishlatishini bas qilishini so'rayman. Chunki bu bizga nisbatan hurmatsizlik deb qaraymiz. Nimaga deganda, har qanaqa islohot bu birdaniga bo'ladigan narsa emas. Agarda biz so'z erkinligini ta'minlash, so'z erkinligini qo'llaymiz, blogerlarni, jurnalistlarni himoya qilamiz degan bo'lsak, agarda biron-bir davlat tashkilotida jurnalistga nisbatan qo'pol gapirish yoki jurnalistga nisbatan biron-bir ta'ziq o'tkazilsa, bu butun boshli davlatning siyosati yolg'on degani emas bu. Bu uchun mana qonunda belgilangan choralar bor. Xolislik bilan masalaga baho berishingizdan iltimos qilamiz. So'z erkinligi degani bu birovni haqorat qilish kerak, sharmanda qilish kerak degani emas. Va bu bloger bo'ladimi, oddiy fuqaro bo'ladimi yoki jurnalist bo'ladimi, hamma uchun qonun teng bo'lish kerak. Erkin gapirishingiz mumkin, lekin gapirgan gapingizga javobgarlik, mas'uliyat hissi bo'lishi shart. Biz mana mana shu pozitsiyada qattiq turamiz. Islohotlar orqaga qaytadigan islohotlar emas. Ochiqlik siyosati bu prezidentimizning siyosiy irodalari va blogerlarni himoya qilish, jurnalistlarni himoya qilish agentlik shu va'dani berdimi? Demak, buni oxirgacha amalga oshiradi. Lekin ko'chada bironta odam bilan urushib ketishsa, o'zligini faoliyatligidan tashqari bir janjalli holatlar sababchi bo'lsa-yu, ularning ustidan kimdir shikoyat yozsa-yu, o'tda biron-bir qo'pollik yoki biron-bir masala bo'lsa, u bloger ekan deb biz uning o'rtasiga tushmaymiz. Bu noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun yana bir marta men hozir shu fursatdan foydalanib, shu hamma o'zimizni, shu blogerlarimizni, ommaviy axborot vositalari xodimlari va jurnalistlarni og'irroq bo'lishga, bosiqroq bo'lishga chaqirib qolamiz.